Assalomu alaykum Umida. Sizni bugungi natijangiz bilan tabriklaymiz. Zakovat Gambit turniri haqida fikrlaringiz? Avvalambor assalomu alaykum. Mana bugun Zakovat Gambit musobaqasi o'z nihoyasiga yetdi. Bunda men ham C guruhida qatnashib, 9 imkoniyatdan 6.5 ochko jamg'ardim va guruhda 3-chi o'rin va ayollar o'rtasida 1-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Bu musobaqada qatnashganimdan juda ham xursandman. Sababi bizni guruhimizda ham Osiyo jahon chempionlari bilan birga ishtirok etish men uchun juda ham katta sharaf deb o'ylayman. Zakovat Gambit turniriga mehmon sifatida 14-chi jahon chempioni Vladimir Kramnik va ayollar o'rtasida ham 4 karra jahon chempioni xitoylik grossmeyster Xoyifan ham tashrif buyurishdi. Bundan biz kabi yoshlar juda ham xursandmiz. Sababi shunday jahon chempionlari biz bilan masterclass darslarini o'tib ketishdi. Xoyifan haqida aytib o'tadigan bo'lsam, oktyabr oyida Xitoy davlatida 19-chi Osiyo o'yinlarida Xoyifan bilan birga o'ynashga muvaffaq bo'lganman. Rapid yo'nalishida Xoyifan bilan bahslashib, g'oliblikni qo'lga kiritgandim. Va Xoyifanni O'zbekistonda ham ko'rib turganimizdan yana ham xursandman. Sizga Umida katta rahmat. Kelgusi ishlaringizga ham omad va muvaffaqiyat hamroh bo'lsin tilab qolamiz. Sog' bo'ling.